G'arb siyosatchilari Rossiya bo'ylab o'tgan namoyishlarni bostirgan organ xodimlari harakatlarini keskin qoralab chiqdi. Rossiyaga nisbatan yangi sanksiyalar, jumladan Putinning og'riqli nuqtasi pul harakatiga cheklov kiritish haqida chaqiriqlar yangradi. Muxolifatchi Aleksey Navalniy himoyasiga o'tgan shanba kuni Rossiya bo'ylab 10 minglab odam ko'chaga chiqdi. Rossiyaning 122 shahrida o'tgan namoyish zamonaviy Rossiya tarixida eng yirigi deb e'tirof etildi. OVD info ma'lumotiga ko'ra, aksiya davomida mamlakat bo'ylab 3711 odam qo'lga olindi. Amon va namoyishchilar o'rtasidagi to'qnashuv kelib chiqishi natijasida o'nlab odam jarohat oldi. Turli manbalarda namoyish vaqti 39 dan 42 nafargacha kuch ishlatar tizim xodimlari jarohat olgani aytilmoqda. Peterburgda politsiya 54 yoshli Margarita Yudinani zarb bilan tepishi aks sadolarga sabab bo'ldi. Yevropa ittifoqi va AQSh rasmiylari Rossiya kuch ishlatar idoralari harakatlarini keskin qoraladi. Yevroparlamentdagi eng yirik fraksiya Yevropa xalq partiyasi rahbari Manfred Weber minglab namoyishchilarning ushlanishiga jim qarab turib bo'lmasligini bildirdi. U quruq gapdan amaliy choralarga o'tish kerakligini ta'kidlagan. Yevropa ittifoqi tashqi ishlar vazirlari umumiy xarakterdagi chaqiriqlar bilan ushbu masalani chetlab o'ta olmaydi. Yevropa ittifoqi Putin rejimining eng nozik joyi, pullarga zarba berishi kerak degan Weber Reuters agentligiga. U Yevropa ittifoqi Putin atrofidagilarning moliyaviy tranzaksiyalarga chek qo'yishi lozimligi hamda Ukrainani aylanib Yevropaga gaz yetkazib berishga mo'ljallangan Shimoliy oqim 2 gaz quvuri qurilishini to'xtatish kerakligini urg'ulagan. Yevroparlament Navalniy hibsga olingach ushbu quvur qurilishini to'xtatishga chaqirib rezolyutsiya qabul qilgandi. Germaniya kansleri Angela Merkel ushbu loyiha borasida fikri o'zgarmagan va uni oldingidek dastaklashini bildirgan. Yevropa ittifoqi tashqi siyosat idorasi rahbari Josep Borrell hozircha yangi sanksiyalar borasida gap ochmadi. Rossiyadagi xavotirli hodisalarni muhokama qilamiz. 3000 dan ortiq odam hibsga olingani aytilmoqda. Ushbu hibsga olishlar to'lqini Navalniy janoblarini hibsga olingani kabi bizni xavotirga solmoqda. Shu masalani ko'rishdan boshlaymiz degan u Yevroparlament yig'ilishidan oldin. Yakshanba kuni Rossiyaga nisbatan yangi sanksiyalar qo'llashga Fransiya tashqi ishlar vaziri Jan-Iv Le Drian ham chaqirgan. AQSh davlat departamenti rasmiy vakili Ned Price Amerika Rossiya shaharlarida namoyishchi va jurnalistlarga nisbatan qo'pol taktika qo'llanishini keskin qoralash haqida bayonot berdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin hammaning namoyish qilishga haqqi borligini, biroq qonundan tashqariga chiqilgan holda politsiya harakatga kelishini aytdi. U Aleksey Navalniy tomonidan ishlangan hujjatli filmda aks etgan saroy unga va qarindoshlarga tegishli emasligini aytib chiqdi. Ничего из того, что там указано в качестве моей собственности, ни мне, ни моим близким родственникам не принадлежит. U yerda mening mulkim sifatida ko'rsatilgan hech narsa menga, na yaqin qarindoshlarimga qarashli emas va hech qachon qarashli bo'lmagan degan Putin talabalar bilan onlayn tarzda o'tkazilgan uchrashuvda. Korrupsiyaga qarshi kurashish jamg'armasi va Navalniy tomonidan ishlangan qariyb 2 soatlik surishtiruv filmini 6 kunning ichida YouTube'da 87 million odam ko'rgan. Putin uchun saroy nomli surishtiruvda Qora dengiz bo'yidagi Gelenjik tumanida qurilgan saroyning qiymati 1.1 milliard dollar ekanligi aytilgan.